بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى boshimizga soyabon qilib olib kelgan Ramazon oyi barchalarimizga muborak bo'lsin. Bu ulug' oyda ixlos bilan qilayotgan ibodatlarimiz, o'qiyotgan taroveh namozlarimiz, xatmi Qur'onlarimizni ajrini, savobini ko'p qilgan bo'lsin. Alloh taolo bu muborak oyning sharofatidan elimiz, yurtimiz, vatanimiz ustidan o'zining rahmatlarini yog'dirsin, barakotlarini yog'dirsin, tinchlik, omonlik, farovonlikni bersin, barchalarimizni o'zining ibodatida sobit qadam qilsin. Bu yil siz azizlar bilan birga anbiyolar qissasi to'g'risida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda qo'ldan kelganicha ba'zi bir ma'lumotlarni taqdim qilish niyatidamiz. Hammamizga ma'lum, anbiyolar Allohning tanlab olgan Mustafa bandalari, hidoyat mayoqlari, yaxshilik chiroqlari, Alloh subhanahu va taolodan o'zlariga yuborgan diniy ta'limotlarni o'z shaxslarida tatbiq qilgan, o'zlarini yurish-turishlari, odob axloqlari, go'zal muomalalari, husni xulqlari bilan barcha bandalarga namuna, o'rnak bo'ladigan, barchani hidoyatga boshlaydigan, Allohga iymonga chaqirgan, ikki dunyoning baxti saodatiga yo'lchi yulduz bo'lgan zotlardir. Siz bilan biz mo'min musulmon bandalar na qadar baxtli bandalarmiz kim o'zimizga ana shunday ulug' zotlarni peshvo deb bilamiz. Ularni hidoyat mayog'idagi nurdan bahramand bo'lish uchun harakat qilamiz. Ana shu ulug' zotlarni o'zimizga namuna qilib, orqalaridan iqtido qilamiz, ergashamiz. Boshqalarga o'xshab xayolda tuzilgan qahramonlar o'zlari o'ylab chiqargan shaxsiyatlarni namuna qilishga bizda hech qanday hojat yo'q. Insoniyat tarixidagi eng go'zal insonlar, eng musaffo, pok zotlar, butun dunyoga tatiydigan zotlar bizning namunamiz, biz ulardan o'rnak olamiz, biz ularga o'xshashga, ularni hidoyat mayoqlaridan o'zimizga bir oz bo'lsa-da singdirish harakatida bo'lamiz. Payg'ambar alayhisolatu vassalom yetuk zotlar bo'lishlari bilan birga Alloh taolo ularni ma'sum qilgan. Ma'sum degani ismat so'zidan olingan bo'lib, Alloh o'zi saqlagan, qo'riqlagan degan ma'noni bildiradi. Ya'ni Nabi alayhisolatu vassalomlarni Alloh taolo gunoh qilishdan saqlagan. Ularni gunoh qilishlariga Allohning o'zi yo'l qo'ymagan. Chunki nabiylar hammaga o'rnak namuna zotlar, ummatlari ularni har bir qilgan ishlari, xatti-harakatlari, aytgan so'zlaridan o'rnak olishga imkoni boricha harakat qiladilar. Agar ulardan gunoh ish sodir bo'lish Alloh ko'rsatmasini holati yuzaga keladigan bo'lsa, ummatlar ham shunga ergashish kerak bo'lib qoladi. Ana shu e'tibordan Alloh taolo Nabi alayhissalomlarni o'zi ma'sum qilib, gunoh ishlarini qilishdan o'zi saqlab turadi. Shu bilan birga
Nabiy alayhissalotu vassalomlarni insonlik muruvvatiga futur yetkazadigan ba'zi bir past nazar bilan qaraladigan ishlardan ham saqlaydi. Nafaqat gunohdan, yomonlikdan, balki muruvvatlik, go'zal insonlarga to'g'ri kelmaydigan bir oz o'ziga erk beradigan holatlardan ham o'zi saqlaydi. Muhaddis ulamolarimiz muruvvatni ketkazadigan narsa nima desa, ko'sa-ko'yda tikka turib non yeb yurish shunaqa bo'ladi deydi. Mana shunga o'xshagan madaniyatsizlik holatlari, odob axloqlarga to'g'ri kelmaydigan ishlardan ham Alloh taolo nabiylarini o'zi asragan. Odoblarida, axloqlarida faqat va faqat yuksak odob axloq namunasini ko'rsatganlar. Shuningdek, Nabiy alayhissalotu vassalomlarni Alloh taolo jismoniy nuqsonlardan ham saqlagan va odamlar nafrat qiladigan holatlardan, ya'ni nafratga sazovor bo'ladigan bemorlik kasalliklardan ham saqlagan. Ya'ni bularni butun hamma tarafdan bekami ko'z qilib bandalariga namuna qilib qo'ygan. Bizning e'tiqodimiz shu. Boshqalar Nabiy alayhissalotu vassalomlarga gunohni ham nisbat berishaveradi, beodoblikni ham nisbat berishaveradi, bemorliklarini ham nisbat berishaveradi. Hammasi nabiylar uchun tuhmat, bo'xton, beodoblik nihoyatda og'ir bir musibat hisoblanadi. Alhamdulillah siz bilan biz musulmon ummatini Alloh taolo ana shunday beodobliklardan, nobokorliklardan o'zi asragan. Biz Nabiy alayhissalotu vassalomlarni barchalarini ulug'laymiz. Barchalarini Qur'onda kelgan, hadisda kelgan sifatlar bilangina sifatlaymiz, o'zimizga erk bermaymiz. Hammalariga birdek iymon keltiramiz, hammalarini birdek hurmat qilamiz va hammalaridan birdek o'rnak olamiz. Birinchi odam birinchi nabiy ham bo'lgan. Ya'ni odam ota birinchi nabiy hisoblanadilar. Odam otaning nabiy ekanliklariga Qur'oni Karimda ikkita oyat bor. Rasuli akram alayhissalotu vassalomdan hadisi sharif bor. Alloh taolo nabiylarni tanlab oldim deb turib, bir necha nabiylarni eslaganda ichida odam alayhissalomni ham eslagan. Odam alayhissalotu vassalomning tavbasini taqabbul qilganlik to'g'risidagi oyatda ham Alloh uni tavbasini qabul qildi va hidoyatga boshladi deb ana nabiy bo'lganliklarini xabarini bergan. Rasul akram alayhissalotu vassalom qiyomat holatlarini bayon qilish paytlarida men qiyomat kunida birinchi bo'lib o'ziga keladigan, o'rnidan turadigan zotman. Mendan keyingi nabiylar deb turib odam bo'lsin, boshqasi bo'lsin deb odam atoni nabiylarni namunasi sifatida eslaganlar. Ana shu e'tibordan odam alayhissalom birinchi inson, birinchi nabiy hamdirlar. Kechagi suhbatda ham aytib o'tdik, odam alayhissalom bir o'zlari bo'lganlar. Undan keyin juftlari momo havoni Alloh taolo u kishidan xalq qilgan, ikkovlaridan bir necha farzandlar tug'ilgan. Eri xotin va bir necha farzandlarga ham Alloh nabiy bergan. Odam otani nabiy qilib qo'ygan. Bo'lmasa ozchilik Allohning qudrati yetadi, hammasini o'zi hidoyatga boshlab yo'lini to'g'rilab tursa. Yo'q. Nabiylar insoniyat hayotida zarurat shaxslari ekanligidan ana shu sodda bir oiladan iborat jamiyatda ham Alloh taolo bittasini nabiy qilib qo'ygan, kattasini, otasini. Mana shu haqiqatni yaxshi bilishimiz kerak. Har kim o'zi Allohdan xabarni qabul qilaman degan da'voni qila olmaydi. Har kim o'zi Alloh tushirib qo'ygan kitobni o'zimcha o'qib ketaveraman degan da'voni qila olmaydi. Ana nabiy orqali bo'ladi bu ishlar. Ana mana shu haqiqatni yaxshi biz bilishimiz kerak. Odam ota alayhissalom nabiy bo'lsalar ham u kishining to'g'risida Qur'onda kelgan oyatlarda u zotni nabiylik ishlari to'g'risida xabar yo'q. Asosan u zotni yaratilishlari, xalq qilinishlari, o'sha vaqtdagi qissa, undan keyin u kishidan juftlarini halol qilinishi, odam otaga farishtalarni sajda qilishga buyurilishi, sajdada hamma farishtalar sajda qilsa ham iblis sajda qilmay qolganligi,
undan keyin jannatga kirib, demak, Alloh bergan ne'matlardan foydalanish va iblisni ig'vosiga uchish, tavba qilish kabi ana shu o'zlarining hayotlaridagi siz bilan bizga ibrat bo'ladigan o'ta muhim xabarlargina kelgan. Chunki Qur'oni Karimda nabiylarning qissasini keltirishdan murod ularni shaxsiy hayotlari, avtobiografiyasini aytib berish emas, ularning hayotida butun millatlarga o'rnak bo'ladigan lahzalarni o'rnak uchun, ibrat uchun, hidoyat uchun va bundan manfaatlanish uchun aytilgan. Agar Qur'oni Karimda Anbiyo nomli sura bo'lsa ham, Ibrohim, Yunus, Yusuf, Hud, Nuh kabi payg'ambarlarning nomiga qo'yilgan suralar bo'lsa ham, bu ma'noda ana shu suralarda 2-ta, 3-ta oyatda bir payg'ambarning nomi kelgan bo'lsa, suraga nom bo'lib qolavergan, lekin surani hammasi bitta payg'ambarning hayotini aks ettirib, qissaga aylanib qolmagan. Faqat Yusuf alayhissalomning surasigina ko'proq u kishini, demak, hayotlari, chunki u yerda to'la ibrat borligi uchun keltirilgan. Ana Alloh subhanahu va taolo borliqni yaratib, undagi barcha mavjudlarni yaratib bo'lganidan keyin inson zotini, odamni yaratishni iroda qildi. Bu haqida Alloh taolo o'zi marhamat qilib aytadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Iz qala robbuka lil malaikati inni khaliqun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha من يفسك الدماء أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. الله سبحانه وتعالى فرشتلارغا айтты. Albatta men yer yuzida o'zimga o'rin bosar qilmoqchiman dedi. Farishtalar yer yuzida fasod qiladigan va qon to'kadigan zotni yaratasanmi, qilasanmi? Holbuki biz senga tasbih aytib, seni ulug'lab turibmiz-ku, dedi. Ana Alloh yer yuzida odamni yarataman demadi, o'zimga o'rinbosarni yarataman dedi. Bu odam zoti uchun buyuk sharafdir. Yer yuzida Allohning o'rinbosari bo'lish, ya'ni Allohning irodasini yer yuzida sobit turishi uchun xizmat qilish, Allohning ko'rsatmasida yurib qaytarganidan qaytish va Allohga bo'lgan iymonni yer yuzida qaror topishini sababchisi bo'lish, bu hamma narsadan ulug'dir. Shuning uchun ham inson zotini, odamni Alloh taolo o'zi "Men yer yuzida xalifa yaratuvchiman" dedi. Ya'ni o'zimga o'rinbosar yaratuvchiman dedi. Bu ulug' narsa. Farishtalar bunga qarshi chiqishdi. Alloh, sen yer yuzida fasod qiluvchi va qon to'kuvchi shaxsni yaratasanmi? Dedi ular. E'tirozi shundan iborat. Ba'zi bir odamlar mana shu yerdan savol chiqarishadi. Farishtalar qayerdan bildi insonni fasod qilishini-yu yer yuzida qon to'kishini? Alloh, men o'rinbosar yarataman desa, sapponachini yaratasanmi deb insonning sifatini aytyapti. Bu Alloh subhanahu va taologa munosib narsani, xos narsani, bandani o'ziga bog'langan narsaga pasaytirib tushirishdan iborat. Bu bandalarda bor narsa. Allohni, demak, o'zini irodasi qayerga ketgan bo'lsa shuni qiladi. Shu bilan birga mana shu Alloh bilan farishtalarning o'rtasida bo'layotgan suhbat mana shu so'zlardan iborat, boshqa gap aytilgani yo'q deb hech kim ayta olmaydi. Ehtimol Alloh o'zi aytib tushuntirganu Qur'onga eng kerakli joyini, suhbatni, maxsus bir joyini aytyapti xolos. Bunaqa narsalarni to'qib chiqarsa gap ko'payaveradi, foydasiz. Befoyda. Misol uchun Alloh o'zi mukofot e'lon qilmagan. Mana shu oyatda farishtalar qayerdan olib yer yuzida fasod qiluvchi va qon to'kuvchini yaratasanmi dedilar. Kim shuni to'g'ri topsa jannatga kiritaman degan joyi yo'q.
buncha ajr savob beraman degan yeri ham yo'q. Bu yerda ibrat olish kerak. Demak, bitta birinchi ibrat Alloh insonni ulug'lagani, uni o'zimni yer yuzidagi o'rinbosarim degani. Ikkinchisi, farishta farishta bo'lsa ham bilmasdan Allohga e'tiroz qilib qo'ygani. Mana bu yerni biz tushunishimiz kerak. Farishtalarni xayolida o'zlari Allohga tasbih aytib, o'z otini poklab, yodlab va uni muqaddaslab, ulug'lab turganini o'zi yer yuziga kifoya qilsa kerak deb o'ylashgan. Agar odam yararsa, ulardan ba'zilari fasod qiladigan bo'lsa, ba'zilari qon to'kadigan bo'lsa, buni keragi yo'q-ku degan xayolga ketgan. Alloh ularni bu xayoliga rad qilib, inni a'lamu ma la ta'lamun dedi. Sizlar hamma bilmagan narsani men bilaman dedi. O'sha bilimimni bilan odamni o'zimni yer yuzidagi o'rinbosarim qilaman dedi va qildi. Bu ishni qilishiga odamlarni ichidan ba'zilari fisq-fasod qilishi, qon to'kishi to'siq bo'la olmadi. Bo'ladi. Odamni ichida shunaqasi bo'ladi. Lekin to'g'ri yurgani, Allohning hidoyatida turgani, Allohning aytganini qilgani farishtadan yuqori bo'ladi. Buni farishtalar tushunib yetmadilar. Farishtalarning o'zlari Allohni ulug'lab, tasbih aytib, muqaddaslab turgani yetarli emas. Chunki ular o'zi shunga yaratilgan. Bundan boshqaga yarashmaydi. Alloh ularning nafsini yo'q qilib qo'ygan, ehtiyojini yo'q qilib qo'ygan. Faqat tasbih aytib Allohni ulug'lab turishdan boshqa ishlari yo'q. Lekin inson esa havoyi nafsini yengadi, xohishini, ishtahasini yengadi, farishtani kuchi yetmagan narsani qiladi. Va ana shu qiyinchiliklarni, havoyi nafsni, shahvatni, ko'ngilni tusagan narsalarini, o'zini xohlagan narsalarini hammasini tark qilib Alloh uchun harakatda bo'ladi. Allohni aytganini qiladi, qaytarganidan qaytadi va shu bilan farishtadan yuqori darajaga ko'tariladi. Ana mana shu holatni Alloh taolo hisobga olib odamga ismlarni o'rgatdi. Va allama adam al-asma'a kullaha. Thumma aradahum ala al-malaikati qala anbi'una bi asma'i ha'ula'i. Odamni o'ziga ismlarni Alloh o'rgatib qo'ydi-da, keyin farishtalarga aytdi, mana odam ismlarini biladi, sizlar ham bilasizlarmi dedi. Yo'q. Bilishmaydi. Chunki Alloh ularga bu narsani bermadi. Allohning fazli, karami bilan odam zoti ismlarni o'rganishini o'zi ularni farishtadan ustun qilib qo'ydi. Ismlarni o'rganish degani nima degani? Qobiliyat bu. Misol uchun biz masjidda turibmiz. Mana shunga o'xshagan bino qurib, mehrob qilib, joynamoz solib, hamma tarafini to'g'rilab, anaqa suratlar osmasdan namoz o'qishga joylab qo'ygan narsani masjid deyiladi. Agar shu masjid deyishni Alloh bizga o'rgatmasa, masjid demoqchi bo'lsak, birovni qo'lidan ushlab olib kelib ko'rsatib, mana shu masjid deb, hamma anaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi deb atrofini aylantirib ko'rsatishimiz kerak bo'lardi. Tog' desak hozir hammamiz tog' nimaligini tushunamiz. Lekin shu tog' deyishni bilmasak, tog'ni oldiga olib borib, odamlarni atrofida aylantirib ko'rsatish kerak bo'ladi. Qaranglar, Alloh bandalarga ismlarni o'rgatish bilan qanday buyuk ne'matni berdi. Tog' degan 3 harfli so'z bilan 5-10 kunlik urinishni qisqartirib 3 harfli so'z bilan bizga buyuk bir ma'noni ifoda qilyapti. Masjid degan so'z bilan yana shuncha va dunyodagi hamma narsalarni shunday qilib qo'ydi. Farishtalarga aytdiki, "Xo'p, sizlar maqtan yotuvdinglar, odamni keragi yo'q deyotuvdinglaringiz. Qani mana shu ismlarni aytib beringlarchi?" dedi. Yo'q. Bilishmadi. Nimaga? Chunki ularga Alloh o'zi o'rgatmadi shu narsani. Mana shu narsani qobiliyatini bermadi. Ilm bermadi, ma'rifat bermadi. Insonga berdi, insonni ulug'ladi, insonni farishtalardan yuqoriga ko'tardi. Ana endi ko'tarib turib, izqona robbika lil malaikati usjudu li adama. Ana endi shunday bo'ldimi? Bular ustun bo'ldimi? Sizlar past bo'ldinglarmi? Odamga sajda qilinglar endi dedi. Sajda degani hozirgi bizning sajdamiz emas.
ulug'lash, ta'zim qilish ma'nosidagi gap. Mana isbot bo'ldi, odam sizlardan yuqori bo'ldi, ulug' bo'ldi, ismlarni bildi, hamma tarafdan bo'ldi. Endi mana shu men ulug'lab qo'ygan odamni ulug'lab sizlar ham unga sajda qilinglar dedi. Buyurdi. Fasajada malaikatu illa iblis aba wastakbar. Ana maroikalar Allohning amri bo'lishi bilan hammasi odamga sajda qildi, o'sha Alloh iroda qilgandek ta'zimni bajo keltirishdi. Lekin iblis g'odayib turaverdi. U bosh tortdi. Kibr qildi. Allohning amriga bo'ysunmadi, odamga sajda qilmadi. Mana kibr bo'ysunmaslik gunohga olib kelishini yorqin bir misoli. Mana shu yerda ham haliga farishtalarni odam qana qilib qon to'ksa bo'ladi degan gapidaqa gap ko'payadi. Alg'ov dalg'ov kitoblarga sig'may ketgan. Xo'p, Alloh farishtalarga amr qildi, ular hammasi sajda qildi, faqat iblis sajda qilmadi deganidan demak iblis ham farishtalardanmidi degan gap. Ba'zilar ha, farishtalardan edi. Farishtalarda bo'lganda ham olimi edi. Ularni hammasiga dars bergan edi, undog'ida, bundog'ida deydi, birorta dalili yo'q. Yana boshqa gaplarni aytishadi. Lekin aslida arab tilida shunday. Bir guruh odamlar turibdi, ularning ichida bittasi begona. Ularga kelgan gapni o'sha begonaga ham tegishli deyilaveradi. Farishtalarning ichida iblis begona edi. Chunki Alloh taolo boshqa oyatda men iblisni jinlarni olovdan yaratganman degan. Farishtalarni nurdan yaratganman degan. Alohida ikkovi ikki xil alohida jins. Farishtalar nurdan yaratgan mahluqotlar, iblis bu olovdan yaratilgan mahluqot Qur'onning o'zida bor. Demak, iblis hech qachon malaika bo'lgan emas, bo'lishi mumkin ham emas. Mana shu haqiqatni biz bilishimiz kerak. Ana undan keyin Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomni qabrg'alaridan momo havoni yaratib, jufti halolini qilib berdi va amr etdi. Uskun anta va zawjuka al-janna. Sen va jufti haloling ikkovlaring jannatda sokin bo'linglar, yashab boringlar. Bu yerdagi jannat to'g'risida ham yuqoridagi gaplar aytiladi. Jannat bo'lsa nima, qandaygida, undog'ida, bundog'ida. Jannat so'zi arab tilida bog' degani. O'sha oxiratdagi jannat ham bog' rog'lardan, rohat farog'atlardan iborat bo'lgani uchun jannat so'zini u demak joyga ham ishlatilgan. Ba'zi ulamolarimiz aytiladiki, Odam alayhissalom jufti halollari momo havo bilan sokin bo'lgan jannat u oxiratdagi odamlar kiradigan jannat emas, o'sha vaqtdagi bor jannatlardan bittasi hisoblanadi, ya'ni bog'lardan deyiladi. Ana shu jannatga kiritayotib Alloh taolo aytdiki, "Fala taqraba hadhihi shajara." Undagi bor narsalardan yovuringlar. Lekin mana u daraxtga yaqin kelmanglar. Bitta yolg'iz daraxtga tegmanglar. Qolgani qancha bo'lsa, shunchani mayli, sizlarga ne'mat, yeyinglar, huzur qilinglar, manfaatlaninglar. Bizning shariatimiz o'zi shu. Haromlar yagona narsalar bo'ladi. Qolgani hammasi halol. Mana hozirgi yashab turgan kunimizda ham ko'p narsalar halol, yakkam-dukkam narsalar harom bo'ladi. Nima uchun shu narsa bor? Hammasini halol qilib qo'yarsa bo'lmasmidi? Bittasini harom qilib, shunga tegmaysan deb qo'yishdan nima manfaat? Desa aytiladiki, man qilish insonni bir narsadan qaytarish, man qilish inson uchun katta manfaati bor. Uni sabrga, bardoshga, itoatga, ko'pgina xayr barakatlarga sabab qiladi. Agar aytgani nima degani bo'lavursa, odamda sabr degan narsa qolmaydi. Och, nahor, qorni chala to'yib yurgan odamlar ovqat topolmasa indamay turaveradi. Har kuni to'yib kekirdan chiqib ketayotgan odamlarga 3 minut ovqat kech qolsa baqir-chaqir qilib yuboradi. Xuddi o'sha narsa.
Demek Allah Teala siz bilen biz bendelerine bazı bir meselelerini nahi kılıp, kaytarıp, man kılıp, haram deyip koyuşunu ozu bizi paylaşırız. Avvala o şu man kılıngenlerse ozu zararlı boladı. Türlü zararlarına sebep boladı. Lekin şu bilen bir gün ondan tiyilip yürüyüş insan zatıya sabır veredi, bardaş veredi, büyük ahlaklarını saykallaşıya hizmet kıladı. Yani adam atakamına mama havaya ham şu gap aytildi. Hemen arsa meyve çevadan yavruyler, fakat bitti darakka yakın kemeyler. Bunu bilgenden ki şeytan darı işe düştü. Şeytan darı işe düştü de şeytanlığını kıldı. Adam ata bilen mama havaya sizlerinin Rabbileriniz manavı darahtan kaytarganının sebebi bitti. Sebebi bitti. Değil mi? O ham bo'lsa sizler farishta bo'lib qolmasliklaringiz uchun ve bu cennette abadi qolmasliklaringiz uchun qildi. Agar şu daraxtdan yesanglar farishta bo'lasizlar, bu yerda abadi qolmasdan mazani qilib yuraverasizlar dedi. Nihoyatda nozik joydan tutdi. Chunki inson zoti borki farishta bo'lgisi keladi. Uzoq joyga farishtaga o'xshab bir daqiqada yetib qolgisi keladi, qo'lini uzatgan narsasiga olgisi keladi. Hamma tarafdan osonlik farishtada. Har bir insonning tabiatida bor narsa. Shayton ana shuni ishga soldi. Sizlar bilasizlarmi dedi, bu daraxtdan nimaga yema deyapti Xudo? Farishta bo'lib qolasizlar yesanglar, shuni xohlamayapti sizlarga. Ikkinchidan har bir inson abadiylikni orzu qiladi. O'lmasam deydi, dunyoda yursam, ustun bo'lsam dunyoga deydi. Minge kirsa ham yana o'lgisi kelmaydi. Shuni ham aytdi. Buni yesanglar o'ladigan bo'lib qolasizlar. Shuning uchun Alloh buni yema deyapti. Haligi ig'vo ta'sir qildida odam ota bilan mamma hava man qilingan daraxtdan yeb qo'yishdi. Ana yeb qo'ygandan keyin ularni avratlari ochildi shu man qilingan ishni qilganlari mazkur daraxtdan yeganlari uchun. Va o'sha vaqtdagi bog'da turgan barglardan, daraxtlarning barglardan olib bir-biriga bog'lab, avratlarini bekitishga harakatga tushdilar. Demak, Alloh qilgan, man qilgan narsani, gunoh narsani qilish avrati ochilish bilan barobar ekan insonga. Uyat, ayib, or, nomus juda katta nobokorlik ekan. Mana shu tarzda odam ota mama hava gunoh qilishdi. Bularning gunohini turi man qilingan narsani qilish. Oldinroq shayton ham gunoh qilgan edi. Uni gunohini turi amrga bo'ysunmaslik. Ana dunyodagi hamma gunohlar shu ikki narsadan chiqadi. Allohning amriga bo'ysunmaslik gunoh, Allohni qaytarganidan qaytmaslik gunoh. Hamma gunohlar shundan chiqadi. Endi odam ota, mama havo va shayton gunohdan keyin o'zlarini qanday tutishlariga nazar solaylik. Odam ota bilan mama havo gunohni sodir etishlari bilan avratlari ochilib qolib, daraxtni barkidan o'zlarini to'sganlari bilan darrov bildilarki, tavbaga shoshildi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minaz zalimin deyishdi. Rabbimiz deyishdi, yolvarishni boshlashdi. Biz o'zimizga o'zimiz zulm qildik. Agar sen bizga mag'firat qilmasang, sen bizga rahim qilmasang, biz zolimlardan bo'lamiz. Tazarruni boshlashdi. Yolvarishni boshlashdi. Tavba qilishni boshlashdi. Shayton nima qildi? Shaytonga Alloh taolo nimaga men buyurgan xalq o'zimni qo'lim bilan xalq qilgan odamga sajda qilmading deb so'radi. O'zi indamay kekkayib turaverdi. Alloh so'radi o'zi. Xo'p, nimaga men buyurgan paytda odamga sajda qilmading? U nima dedi? Tavba qilmadi. Ana xayrun minhu. Xalaqtani minnar va xalaqtahu min tin dedi. Men undan yaxshiman dedi odamdan. Mani o'tdan xalq qilgansan,
uni loydan xalq qilgan seni. Ana kibr. Tavba qildim Alloh deganda ishi yurishib ketar edi. Qilmadi uni. Men nima bugunga sajda qilar ekanman dedi. Men undan yaxshiman, aslim meniki olovdan. U tuproqdan bo'lgan. Ana shuning uchun Alloh Odam alayhissalomdan mama havoni mag'firat qildi, kechdi va shaytonga o'zini la'natini qildi. Umuman demak mal'un bo'ldi, toshboron qilindi, quvildi, do'zaxning qaridan joy oladigan bo'ldi, unga ergashganlar ham unga qo'shiladigan bo'ldi. Ana siz bilan biz bandalar bu yerdan o'rnak olishimiz bandachilik, zaiflik biror gunohni qilib qo'yadigan bo'lsak, demak, tezda tavbaga shoshilishimiz kerak. Tavbani Alloh qabul qiladi, hamma narsa o'rniga tushadi. Shaytonga o'xshab kibrga ketmaslik, sarkash bo'lmaslik, gunohni tanamaslik, men falonchiman demaslik kerak bo'ladi. Ana mana shu haqiqat demak doim yodimizda bo'lishi kerak. Odam ota bilan mama havoni tavbalaridan keyin Alloh taolo ularni tavbalarini qabul qildi, yaxshilikka yo'ydi, hidoyatga boshladi, hamma ishlari yaxshi bo'lib ketdi. Mana shu haqiqat buyuk haqiqat. Chunki hozirgi kunda boshqa bizdan boshqalar o'zlari bir yomonlik qilib qo'ysa, odam atomini mama havoni so'kishaveradi. Shular gunoh qilib qo'ygan, o'shini gunohidan biz ham qilyapmiz deyishadi. Hammasi shu. Lekin bizda yo'q. Gunoh qilgan, lekin tavba qildi. Tavbasini Alloh qabul qildi. Ish bitdi. Bu yerda hozir qiladiganlar o'zini nobokorligidan qiladi. O'zini zaifligidan qiladi. O'zini Allohning yo'liga yurmaganligidan qiladi, o'zi javob beradi. Buni qilgan gunohiga Odam alayhissalom mamo havo javob berishmaydi. Ana mana shu haqiqatni biz yaxshi bilishib olishimiz kerak. Ana shu tarzda demak, Odam alayhissalotu vasalom bilan u kishini o'zotni xalq qilinishlari, xo'p, shaytonni bo'lgan muomalalari yo qissalari butun vujudi bilan bizga ibrat namuna bo'ladi. Hozirgina aytdikki, odamni shayton mandan past bo'lib tuproqdan yaralganini pesh qildi. Tuproqdan yaralgani insonni to'g'ri. Alloh taolo buni bir qancha oyatlarda aytgan. Tuproqdan yaratdim, loydan yaratdim, qotgan sopoldan qildim degan. Bu uch xil odam bor ekan degan emas. Bitta yaratishni har xil oyatlarda bir ko'rinish, bir ko'rinish, bir bosqichini. Birinchi boshlaganda tuproq bo'lgan, unga suv quysa loy bo'ladi. Loy biroz tursa balchiq bo'ladi. Undan shakl yoysa turib-turib qurib sopolga aylanadi. Ya'niki odamni yaralishini turli bosqichlarini turli oyatlarda Alloh taolo o'ziga munosib joylarda bayonini qilgan. Haqiqatan inson loy, tuproq. Buni ulamolar tekshirib topishdi. Mo'min emas, musulmon emas, Qur'onni bilmaydigan boshqalar odamni tanasidagi moddalarni olishdi, tuproqdagi moddalarni olsa, ikkovida ham 20 ta bir xil modda bor ekan. Karbon, fosfor, gugurt, alyumin, temir, hammasi. Unda ham bor, bunda ham bor. Insonni tanasida ham bor, tuproqni tarkibida ham bor. Demak, inson tuproqdan yaralgan degani buyuk bir haqiqat. Ilm yana rivojlandi, yana ham daqiq kashfiyotlar bo'lganda, mana shu 20 xil modda nisbati, protsenti tuproqda qancha bo'lsa, insonning tanasida ham shunchaligi aniq bo'ldi. Misol uchun, tuproqdagi temir moddasi 3% bo'lsa, insondagi temir moddasi ham 3%. Hammasi, demak, qo'shilib shu holatga keldi. Endi o'sha loy bo'lganligi, tuproq bo'lganligi insonni, demak, past bo'lishi, qadrsiz bo'lishini hech qachon sabab bo'lmaydi. O'sha tuproqqa Alloh taolo o'z ruhidan jon puflagan. Mana shu yerda haqiqat bor. Insonning ruhi bo'lmasa, loydan iborat. Ana endi Alloh puf deb insonni o'sha qotib qolgan haykalni, soporni ichiga o'zining ruhidan jon kiritdi. Inson turdi, odam bo'ldi, tafakkur qildi.
va boshqa aql topdi, hammasini Alloh berdi-da, ana o'sha ruhi bilan farishtadan yuqori darajaga erishdi. Mana shu haqiqat, demak, insonni mukarram bo'lishi, insonni aziz bo'lishi farishtadan ustun bo'lishini yorqin dalilidir. Shuning uchun siz bilan biz hammamiz ruhimizni poklashimiz, aqidamizni yaxshilashimiz, Allohning yer yuzidagi o'rinbosari ekanini unutmasligimiz va buyuk mana shu sharafga yarasha odam bo'lib yurishimiz kerak. Chunki Alloh ko'rsatmasin, ana shu barcha ne'matlarga sazovor bo'lib turib, Allohga osiy bo'lsa, Allohning aytganida yurmasa, qaytarganidan qaytmasa shaytondan battar bo'ladi. Mana shu ibratlarni siz bilan biz Odam alayhissalomni qissalaridan olishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bu qissalardan, oyatlardan yaxshi namuna olib, Odam alayhissalom kabi tavbagar, Allohning aytganida yuradigan, qaytarganidan qaytadigan bandalardan bo'lishimizni nasib etsin. Iblisga ergashib qolishdan Alloh o'zi saqlasin, uni kibridan, o'z voshimchaligidan, gunohdan tap tortmasligidan, tavba qilmasligidan Alloh bizni yuqorida qilgan bo'lsin.